Assalomu alaykum. Sizlar bilan Xamobob TV kanali. Bugungi video roligimizda Yorqin Xo'ja Umarov haqida ma'lumot berib o'tamiz. Yorqin Xo'ja Umarov Toshkent shahrida tug'ilgan, hozirda 27 yoshda. Yorqin Xo'ja Umarov O'zbekiston Milliy davlat konservatoriya universitetini tamomlagan, hozirda xonanda. Yorqin Xo'ja Umarovning yo'nalishi odamlarga pozitiv quvonch berish. Xo'ja Umarovning tanilishiga o'zidagi bo'lgan ishtiyoqi va qiziquvchanligi sabab bo'lgan. Yorqin Xo'ja Umarov kamerabdagi chiqishlarida ham ancha-muncha elga tanilgan. Yorqin Xo'ja Umarov oilada bitta farzand. Yorqin Xo'ja Umarov Sulola band guruhini tuzgan. Hozirda Yorqin Xo'ja Umarovning hit bo'lgan taronasi Jana Jana taronasidir. Hozircha Yorqin Xo'ja Umarov haqidagi bilgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bergan ma'lumotlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Yoqmagan bo'lsa, kommentariy yozib qoldiring. Xayr, ko'rishguncha omon bo'ling, qadrli qadrdonim.